2021 yil 25 may kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2020 yildagi ijrosi to'g'risidagi hisobotni ko'rib chiqdilar. Koronavirus pandemiyasi xalqaro bozorlarga o'z ta'sirini ko'rsatganligi oqibatida mamlakatimiz tashqi savdo aylanmasi 36.3 milliard AQSh dollarini tashkil etib, 2019 yilga nisbatan 13.1% qisqargan. Bunda eksport 13.4%, import esa 12.8% kamaygani yalpi majlisda aytib o'tildi. Moliya vaziri Timur Ishmetov bu boradagi hisobotni o'qib eshittirdi. 2020 yilda yalpi ichki mahsulot hajmi 580 trillion 203 milliard so'mni tashkil etgan holda 19 yilga nisbatan real o'sish 1.6% tashkil etdi. Bunda qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi sohasida o'sish 3%, qurilish sohasida 9.2%, sanoat sohasida 0.7% hamda xizmatlar sohasida 0.1% tashkil etdi. 20 yilda inflyatsiya darajasi 11.1% tashkil etdi. Dastlabki prognoz ko'rsatkich doirasida bo'ldi. Hisob-kitoblarga ko'ra, koronavirusga qarshi kurashish va uning oqibatlarini yumshatish bilan bog'liq tadbirlarning jami summasi 77.2 trillion so'm, yoki yalpi ichki mahsulotga nisbatan 13.3% tashkil qildi. Shuningdek, vazirning ta'kidlashicha, davlat tashqi qarzining hajmi 2021 yilning 1-yanvar holatiga ko'ra 21.1 milliard dollar yoki yalpi ichki mahsulotga nisbatan 36.5%ni, O'zbekiston Respublikasi nomidan jalb qilingan tashqi qarz 15.1 milliard dollar ekvivalentini, respublikaning kafolati ostida jalb qilingan tashqi qarz esa 6 milliard dollar ekvivalentini tashkil etishi ma'lum qilindi. 2020 yil davomida vazirlik va idoralarda tashkil etilgan ichki audit va moliyaviy nazorat xizmatlari tomonidan 2726 ta nazorat tadbirlarida jami 309.2 milliard so'mlik moliyaviy xato va kamchiliklar aniqlanib, shundan 1238 ta tekshirish hujjatlari qonuniy chora ko'rish uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlarga yuborilgani ta'kidlandi. Deputatlar shu kunning o'zida davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2021 yil 1-choragidagi ijrosi to'g'risidagi hisobotni ham ko'rib chiqdilar. Hisobotda ta'kidlanganidek, 2021 yilda ham COVID-19 pandemiyasi asoratlari saqlanib qolayotgan global iqtisodiy inqiroz natijasida tashqi iqtisodiy holat bo'yicha xatarlar noaniqligi yuqoriligicha saqlanib qolmoqda. Yalpi majlisda Moliya vaziri Timur Ishmetov 2021 yilning 1-choragidagi iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlarini ma'lum qildi. Ichki mahsulot hajmining o'sishi 21 yilning 1-choragida o'tgan yilning mos davriga nisbatan 3% o'sdi. Bunda o'sish sur'atlari qurilish sohasida 0.5%, sanoatda 3.8%, xizmatlar sohasida 2.8%, qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi sohasida 3.1% tashkil etdi. 21 yilning boshidan mart oyiga qadar inflyatsiya darajasi 2.5% tashkil etdi. 1-chorak davomida respublikaning tashqi savdo aylanmasi hajmi 7.1 milliard AQSh dollarini tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 11.6% qisqargan. Hisobot davrida davlat byudjeti daromadlari 33.9 trillion so'mni, xarajatlari esa 34.1 trillion so'mni tashkil etib, davlat byudjeti defitsiti 188.2 milliard so'mni, yoki yalpi ichki mahsulotga nisbatan 0.1% tashkil etdi va prognoz darajasida bo'ldi. Davlat qarzi 2021 yilning 1-aprel holatiga ko'ra 23.4 milliard dollar, yoki yalpi ichki mahsulotga nisbatan 40.5%ni, jumladan davlat ichki qarzi 2.2 milliard dollar, davlat tashqi qarzi esa 21.2 milliard dollarni tashkil etdi. Davlat byudjeti ijrosi yuzasidan fraksiyalarning nuqtai nazari ham tinglandi. Aynan shunday bir qiyin jarayonda ish olib borayotgan hukumatni albatta biz qo'llab-quvvatlashimiz va ma'lum bir nuqtalarda dastak berishimiz menimcha juda ham o'rinli bo'ladi, chunki maqsadimiz yagona va doimo iqtisodiyotda klassik bo'lgan bir yechim. Imkoniyatlar va istaklarni muvozanatga keltirish degan bir masalani hal qilish bu bizni oldimizdagi emas, balki hukumatni oldida turgan murakkab bir yechim sifatida biz to'g'ri tushunishimiz va qo'llab-quvvatlashimiz zarur deb hisoblayman. Shulardan kelib chiqib biz hukumatning hisobotini albatta ma'qullaymiz. Hisobot bo'yicha bizni savollarimizga kecha biz bir qancha javoblarimizni oldik. Aholini ijtimoiy himoya qilish, uni moliyaviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilgan tadbirlar natijasida jamiyatimizda soha va tarmoqlarda ijtimoiy barqarorlikni ta'minlanganligini
Umuman hisobotni agar tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, uning 50%dan ortiq mablag'larining qismi bu ijtimoiy xarajatlarni moliyalashtirish uchun sarflanganligini ko'rishimiz mumkin. Shu nuqtai nazardan fraksiyamiz o'zining mana shu siyosiy qarashlari natijasida mana shu yo'naltirilgan mablag'larni qanchalik samarali sarflanganligini yana bir bor muhokama qildi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi esa tadbirkor va ishbilarmonlar, fermerlar, klasterlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash juda muhimligini bildirgan bo'lsa, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi fraksiyasi deputatlari hisobot davridagi xarajatlarning ijtimoiy yo'naltirilganligi to'laqonli ravishda ijobiy natija berganligini ta'kidlashdi. O'zbekiston Ekologik Partiyasi esa byudjetdan atrof-muhitni muhofaza qilish uchun mablag'larning ajratilishini ijobiy baholadi.